Keladigan qutqaruvchi senmisan yoki biz boshqasini kutaylikmi? Boringlar. Eshitib ko'rayotganlaringizni Yahyoga bildiringlar. Ko'rlar ko'ryapti. Cho'loqlar yuryapti. Mohovlar tuzalyapti. Karlar eshityapti. O'liklar tirilyapti va bechoralarga xushxabar e'lon qilinyapti. Meni deb vasvasaga tushmagan baxtlidir. Nima ko'rgani sahroga bordingizlar? Shamolda xilpirab turgan qamishnimi? Axir nima ko'rgani chiqdingizlar? Nafis kiyim kiygan odamnimi? Nafis kiyinganlar podshoh saroylarida bo'ladi-ku. Axir nima ko'rgani chiqdingizlar? Payg'ambarnimi? Ha. Sizga aytamanki, payg'ambardan ham ulug' bo'lganini ko'rdingizlar. Bu kishi Tavrotda yozilganining xuddi o'zi. Men sendan avval elchimni yuborarman. U sening oldingda yo'l hozirlab yurar. Sizlarga chinini aytayin. Ayol zotidan tug'ilganlar orasida Yahyo payg'ambardan buyugi chiqqan emas. Shunga qaramay, osmon shohligida hatto eng kichik hisoblangan ham undan kattadir. Yahyo payg'ambar maydonga kelgan kunlardan to hozirgacha osmon shohligiga tajovuz qilib kelmoqdalar. Tajovuzkorlar dastasi uni bosib olishga zo'r bermoqda. Ma'lumki, Yahyogacha o'tgan barcha payg'ambarlar va shuningdek Tavrot bitiklari bo'lg'usi hodisalar haqida oldindan darak berib kelgan. Endi qabul qilishni istasangizlar, qaytib kelishi muqarrar bo'lgan Ilyos payg'ambar xuddi Yahyoning o'zidir. Kimning eshitar qulog'i bo'lsa, eshitsin. Endi bu naslni kimga o'xshatay? Bu nasl maydonda o'tirib bir-biriga senlarga nay chaldik, o'ynamadinglar. Senlarga yig'i chiqardik, dotlamadinglar deb qichqirishadigan bolalarga o'xshaydi. Chunki Yahyo kelib yemadi, ichmadi va uni jin uribdi deyaptilar. Inson o'g'li kelib yedi ham, ichdi ham va bu gal ana kabobxo'r u sharobxo'r odamni ko'ringlar. U solihchilar va gunohkorlarning do'sti ekan deyishmoqda. Va lekin ilohiy hikmat unga rioya qiluvchilar orqali tasdiqlanadi. Sening holingga voy, ey Xorazm! Sening holingga voy, ey Baytsayda! Chunki sizlarda sodir bo'lgan mo'jizalar Tir va Sidon shaharlarida ro'y berganda edi. Ular allaqachon julga o'ranib, kulga surkanib, tavba tazarru qilgan bo'lardilar. Biroq sizlarga aytib qo'yay, qiyomat kunida sizdan ko'ra Tir va Sidonning holi yengilroq bo'ladi. Yo sen, ey ko'kkacha yuksaluvchi Kafarnahum, sen tamug'gacha tushib ketursan. Chunki senda sodir bo'lgan mo'jizalar Sodom yerida sodir bo'lganida edi. U yer shu kungacha saqlanib qolgan bo'lar edi. Biroq sizlarga aytib qo'yay, qiyomat kunida sendan ko'ra Sodom yerining ahvoli yengilroq bo'ladi. Ey ota, yeru ko'k hukmroni, sen bu ishlarni donoyu oqillardan yashirib, go'daklarga ma'lum etganing uchun senga hamdu sanolar aytaman. Ha ota, sening ezgu xohishing shunday edi. Otam menga hamma narsani topshirgan. Otadan boshqa hech kim o'g'ilni bilmas. O'g'ildan boshqa hamda o'g'il bilim berishni istagandan boshqa hech kim otani bilmas. Ey og'ir yuk ostida qiynalib, xorib tolgan hammalaringiz, mening huzurimga keling. Men sizga orom beraman. Mening bo'yinturg'imga o'zingizni qo'shing va mendan o'rganinglar. Chunki men beozor va soddadilman. Shunday qilib jonlaringiz taskin topar. Chunki men solgan bo'yinturuq yumshoq. Men bergan yuk yengildir.